nima uchun? Ularning zoti bozorda oldi. Hamma vaqt sotalasiz. Talab O'zbekistonga juda katta. O'zbekiston aholisi 40 million. Xudo xolasa bu bizneslarimiz gullab yashnaydi. Nimaga? Chunki go'shtga ehtiyoj katta. Buni yetishtirish endi katta qaramolni yetishtirish mashaqqati ko'p. Buni yetishtirish bunga nisbatan osonroq. Bu mana bu har xil nima kamroq oziqalar bilan ham o't o'lanlar bilan ham yovvoyi o't narsa tanlamay yeydi-da bu. Juda bir barakali paranda. Alloh qudrati bilan shunday yaralgan. Buni o'xshamasligi, boshqa parandalarga o'xshamasligi bilan ajralib turadi. Bu juda 100% bir nima deydi? Ishonchli parandaki tashlab ketmaydi tuxumini. Ochib chiqadi. Mehribonchiligi jo'jasiga boqish katta qilishi juda kuchli. Qo'rg'ulashi, shu himoya qilishi juda kuchli. Chunki shuni ishonch bilan ayta olaman. 30 yildan beri ana shu narsani boqaman. Yoshligimda juda ko'p qiziqqanman. Oldidan ketmasdan doim ana shu jo'jalarni ko'paytirib boqqanman. Shu yoshlik paytim 40 dona bo'lgan. 1 yil 2 yilcha ko'paytirganman. 1 dona indikda. Shuning uchun maslahatim endi bu majburiy emas. Ro'zg'oriy xonadoniga imkoniyati joy bor insonlar odamni olib ko'paytirsa ro'zg'origa baraka bo'ladi. Yana bir tarafi bular 100% kurk bo'ladi. Mana shularning hammasini indik ochgan. Inkubator olsa ham kurk bo'ladi. Ayrimlar endi tushunmasdan inkubator olsa bo'lmaydi deydi. Bularni yovvoyligi hali yo'qolmagan. Yovvoyi xususiyatlar hali bor. Endi tovuqlar endi xonakilashib ketdi. Bular ham xonakilashgan. Baribir yovvoyligini ko'p saqlab qolgan. Bularni 33 xil turi mavjud yer sharida. O'rta Osiyoga, Turkiy davlatlarga, Amerika, Yevropa davlatlaridan kirib kelgan. 16-asrda Amerikadan kirib kelgan. Buni haqiqiy o'sha avlodlari Amerikada hozir ham yovvoyi turkalar bor. Uni internetdan videolarini topib ko'rsanglar bo'ladi, juda ko'p. Inglizchasini. 16-asrga shu Ispaniya adashmasam shaxlar olib keladi, keyin o'sha davrda odamlari keyin Turkiy davlatlarga o'tib ko'payib ketib, bular bizni iqlimimizga yaxshi moslashgandan keyin Turkis deb Turkiy davlatlarga endi ko'p tarqalib ketgani uchun yaxshi moslashgani uchun turkalar Turkis deb nom qo'yishadi bular. Shuning uchun ingliz tilida indukni, turkani Turkis deb yozsangiz, ingliz tilida shular chiqadi. Turkalar emas chiqadi. Mana shu ma'lumotlarni keyin o'rganganman internetda. Oldin bilganlarim faqat boqish mana bu katta qilish bo'lgan. Sekin-sekin o'rganganman. Ma'lumotlar juda ko'p. Bularni savdo-sotig'i ham juda oson. Internet zamon rivojlandi. Hozir yashaydigan vaqt yoshlarimizda juda katta imkoniyatlar bor. Bizani endi 90-yil yillar yashagan aka-ukalarimiz, tengdoshlarim mana videolarimni ko'rib turadi. O'zimizni ham shaharlar, Beshkin shahridan, Qarshidan akalarimiz, Kamandidan, hamma joydan. Endi nom-nom aytsam bu video juda cho'zilib ketadi. Aytmoqchi bo'lganim kimda imkoniyat bo'lsa boqish kerak. Ham nima deydi, ham iltimos, ham O'zbekistonimizni o'sha ro'zg'or oila kimni oilasiga bo'lsa ham foydasi tegadi. Birinchidan buni boqib zavqlanasiz, ikkinchidan o'sha ro'zg'orizga go'sht dehqonchilik bo'ladi. Yana ko'paytirishga bu yil yana ko'paytirib shu biznes qilib sotishga imkoniyat paydo bo'ladi. Chunki arzonroq hozir olinadi, boqiladi yil davomida. Bu yil o'zi mevasini beradi. Har biri bularni 20 tadan ziyod tuxum tug'adi. Tuxum beradi. Mana shular o'tgan yilgi jo'jalar. Buni kattalari ham bu. Bularni
Şamamda adaşmasam, diştem oldu tabi. Yine kurkayı yok şeyler bana şu. Uşağını bollar ana şurada. Bana şu keçe koşu vardım. Zerdi donasını hep çok olmazsan, hamasını olup yuttu bana. Kullas bana video rolügem. Yok adligem ümit tamam. Aziz dostlar, sağ salamat buluyorlar. Hammalarınızdan Allah razı olsun. İlahım. Yaxshi o'ylagan niyatlaringiz yetinglar. Men juda xursandman. Yaxshi kommentariyalar do'stlarimiz. Ismini ayta olmasam-da, addushi kommentariy yozsa degan do'stlarimiz hammalaringizdan xursandman. Qattiq xursandman. Rahmat. Sizlarga tarbiya bergan ota-onalaringizga rahmat. Shularni yozdim ham javobini. Bola chaqangizning rohatini ko'ring. Elga, eldi ichiga ko'kraz kirib, o'zbekman deb g'ururlanib yashang. Yaxshi niyatlarim sizlar uchun. Qashqadaryodan salom. Endi video oxirida kimdir to'g'ri, kimdir gap topadiganlar ham chekka pukkadan chiqib qolishimdi. Addushida. Sog' bo'linglar. Endi mani vazifam motivatsiya berib yoshlarga, endi hamyurtlarimizga hozirroq bizga ham hissam qo'shilsa deyman. Ko'paytirib shularni O'zbekistonga tarqatib, Xudo xohlasa imkoniyat darajasida boqib, bularni ko'paytirib, har xil zotlardan yozishyapti. Aka, Turkiyadan olib keling, yaxshi zotlari bor. Xudo xohlasa Turkiyadan ham olib kelamiz, ko'ramiz. Mana sizlar bilan birgalikda, aziz do'stlar. Shu kommentariyada ko'p do'stlarimiz bor. Hammasini nomma-nom ayta olmasam-da, lekin eshitib ko'rib turishadi ular, bilishadi. Haqiqatdan ham shu sizlarni ham ko'maklaringiz tegyapti menga. Meni ham ko'magim tegyapti. Bu birlashganimiz. Shu qiziqqanlar qiziqib shu sizlarni ham hissalaringiz qo'shilyapti. Birgalikda aziz do'stlar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Sog'-salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarda uchrashaylik aziz do'stlar. Mana ko'chatchalarni asrab yuraymanda mana bu. İşte ekkandim bu zardolini, nimalari, ko'chatchalar katta bo'lyapti. Mana bodom ko'chatchalar ekkandik. Xudoga shukr chiqdi. Bu tomonda 300 ga yaqin ekilgan. Xudo xolasi dehqonchilik. Ular. Bular odam bizdan kelib o'radilar. Mayli, qimmatli vaqtlaringizni olmay, aziz do'stlar, sog'-salomat bo'linglar. Rahmat e'tibor uchun. Kommentariyada o'z izohlaringizni kutaman. Yana qanaqa videolar. Xudo xolasa o'sha aytilgan videolarni chiqarishga harakat qilaman. Hammasini sekin-sekin vaqt topib tayyorlaymiz.